Siyosatçılar odatda bir-birlerini populizmde ayblashadi. Xo'sh, populizm o'zi nima? Populistik chiqishlarni real siyosatdan qanday ajratish mumkin? Populizm keng ommaga o'tkir ijtimoiy muammolarni tez va oson hal qilishni va'da qiladigan siyosatdir. Populizmdan asosiy maqsad u yoki bu siyosiy kuchning xalq ishonchini qozonish orqali mansab, hokimiyat va lavozimni egallashga qaratilgan. Shu bilan bir vaqtda populist siyosatchilarning real maqsadlari jozibador va'dalar ortida yashiringan bo'ladi. Populistlar o'z chiqishlarini oddiy xalqning iqtisodiy va ijtimoiy manfaatlariga moslaydilar. Qo'llab-quvvatlanayotgan mafkurasiga qarab, populizm o'ng va so'l populizmga farqlanadi. So'l populistlarning retorikasi ko'pincha mamlakat elitasi va tuzumga qarshi chiqish hamda xalq nomidan gapirishdan iborat. O'ng populizm esa bir qator xususiyatlarga ega bo'lib, ulardan eng hayratlanarlisi nafaqat mamlakat elitasiga qarshi chiqish, balki tub aholiga murojaat, millatchilik, aksil migratsion shiorlar, elitaning nafaqat xalqdan ajralganligi, balki davlatning iqtisodiyotdagi juda katta ulushi uchun ham tanqid qilish bilan farqlanadi. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonda ham populist siyosatchilar mavjudmi? Bu boradagi fikrlaringizni izohlarda kutib qolamiz.